Jinsiy yo'llar orqali yuquvchi infeksiyalar agar sizda nimadir oqqan bo'lsa, har doim birinchi navbatda vrach ko'rigidan o'tib, tekshiruv orqali nima infeksiya yuqtirilganligi to'chna aniqlanib, shunga qarab dori berilmasa, u nimadir asorat beradi. Ko'pchilik bizning videolarimizni obuna bo'lmasdan kuzatishar ekan. Albatta bizga obuna bo'ling. Biz sizlar uchun juda ham qiziq va dolzarb mavzularni olib chiqishni davom etamiz. Sizning qo'llovingiz bizlar uchun muhimdir. Sho'xlik qilib qizlarga borib qo'ydi. Endi siyganda achishyapti, suyuqlik kelyapti va buni hech kimga bildirmagan holatda uy sharoitida davolash kerak. Bu uchun biz sizga tavsiyalarni berib o'tamiz. Ya'ni infeksiyalarni qanaqa qilib uy sharoitida davolash mumkin. Videoni oxirigacha kuzating, o'zingiz uchun to'liq ma'lumotga ega bo'ling. Demak, uy sharoitida davolash uchun birinchi nima yuqtirib olganini aniqlab olish kerak bo'ladi. O'zi ayoldan qanaqa infeksiyalar yuqtiriladi? Bakteriyalar, spetsifik viruslar, zamburug'lar. Bakteriyalarga misol qilib, masalan, gonorreya, triper, xlamidiya, trichomonada va mycoplasma genitalium. Bundan tashqari yana sotsial ahamiyatga ega bo'lgan xavfli virusli infeksiya SPID, xalq tilida shunaqa deyishadi, o'zi aslida VICH kasalligi va bundan tashqari bakterial yana bitta sotsial ahamiyatga ega bo'lgan kasalliklardan bittasi sifilis. Bundan tashqari ayrim holatlarda agar aloqa vaqtida qon orqali qanaqadir tanada ikkita kontakt bo'ladigan bo'lsa, sariq kasalligi ham jinsiy aloqadan o'tishi mumkin. Adabiyotlarda shunaqa ma'lumotlar bor. Va zamburug'li kasalliklar, masalan, kandida infeksiyasi yuqadi. Demak, bu qanaqa belgilar orqali namoyon bo'ladi? Virusli infeksiyalar, ya'ni VICH kasalligi yoki siz uchun tushunarli bo'lish uchun SPID kasalligi odatda hech qanaqa belgi bermaydi. Bu faqatgina qon tekshiruvi, analiz orqali aniqlanadigan kasallik. Ya'ni tekshiruvlar odatda masalan 1 oy 2 oyda yoki eng optimal muddat 3 oyda ko'rilganligi ma'qul hisoblanadi. Agar qon tahlilida hammasi yaxshi bo'lsa, demak, do'ppingizni tepaga otsangiz bo'ladi. Qolgan infeksiyalarni hammasini hal qilib davolasa bo'ladi. Afsuski, bu infeksiyani davolashda imkoniyati yo'q. Spetsifik bakterial infeksiyalar esa odatda siyganda achishish yoki kimlardadir bu holat kuzatilmasligi mumkin va albatta siydik kanaldan nimadir oqib qoladi. Ya'ni suyuqlik. Kimdir buni spermaga o'xshatadi, kimdir yiringga o'xshatadi, kimdir ayrim holatlarda qonli ajralmalar kelganligini ham ko'radi. Yoki ayrim bemorlarda xuddi suvga o'xshagan, tiniq suvga o'xshagan ajralmalar keladi. Ya'ni bu qaysi infeksiyani yuqtirib olganiga bog'liq holatda o'zgaradi. Zamburug'li kasalliklarda odatda ajralmalar kelmaydi yoki tvoroksimon ajralmalar bo'lishi mumkin. O'ta ko'p qichish holati kuzatiladi. Demak, bakterial infeksiyalarda hozir mana 4 tasini sanab o'tdik. Ko'pincha holatda bemorlar tartibsiz dori ichishadi va tartibsiz turli xildagi dorilarni ichib tashlagandan so'ng kasalligini surunkali holatga o'tkazib qo'yadi yoki kasalligi yarim tuzaladi-da, ya'ni o'sha oqishlar biroz miqdorda kamayadi-da, lekin ichkarigi qismlarda, siydik yo'llarida u asorat berib qolib ketadi. Qarabsizki, 2-3 yildan keyin uylanadigan vaqti keladi, uylanadigan vaqtda tekshirib ko'radigan bo'lsa, bu kasallik chiqib qoladi yoki uylanib xotiniga yuqtirib qo'yadi yoki umuman bepushtlik holatiga kelgan bo'ladi. Demak, infeksiyalar juda yomon asoratlarga olib kelar ekan. Endi ayrim YouTube'dagi videolarda ko'rib qolyapman, furatsilin bilan yuviladi, margansovka bilan bir narsa qilinadi. Ayrim qushtirnoqchidagi vrachlar shunaqa deb chiqqan. Jinsiy yo'llar orqali yuquvchi infeksiyalar agar sizda nimadir oqqan bo'lsa, har doim birinchi navbatda vrach ko'rigidan o'tib, tekshiruv orqali nima infeksiya yuqtirilganligi to'chna aniqlanib, shunga qarab dori berilmasa, u nimadir asorat beradi. Tekshiruv. Hech bo'lmaganda PCR tekshiruv qilinishi kerak. Ya'ni bu 100% nima infeksiya yuqtirilganini aniqlab beradi. Shunga qarab davolanish uchun masalan kimdir aytadi, men qatnadim, 3 million ketdi, 5 million ketdi, unaqa rasxod qilish kerak emas. Sababi infeksiyani yuqqan turiga qarab bitta konkretni analiz qilinadi. Masalan, deylik, xlamidiya yuqdi. Xlamidiya oddiy tabletkalar bilan davolaniladi. Taxminan 1 hafta 10 kunda yo'qolib ketadi.
Qolgan infeksiyalar ham xuddi shunaqa. Ayrimlariga ukollar ishlatiladi, lekin unaqa juda qimmat ukollar emas ular. Faqat eng asosiy narsa nima yuqtirib olganingizni aniqlang. Agarda sizda sotsial ahamiyatga ega bo'lgan infeksiyalar, endi unaqa bo'lmasdan ham-ku, sifilis va spid kabi kasalliklar aniqlanadigan bo'lsa, afsuski bularni davolash juda ham mushkul ish hisoblanadi. Ya'ni to'g'ridan to'g'ri murojaat etgan klinikangiz tomonidan siz ro'yxatga olinishingiz majburiy hisoblanadi. Lekin juda ham kam holatda uchraydi. Sababi VICH kasalligi, sifilis kasalligi juda ham keng tarqalgan kasalliklardan biri emas. Demak, ayoldan yuqadigan infeksiyalarni aytib o'tdik. Demak, nima uchun men aytayapman? Mana furatsilin, margansovkalar bilan yuvmaslik kerak. Oddiy mexanizmi. Furatsilin bilan yuvgan paytda faqatgina u ta'sir qiladigan joy siydik kanalining bosh qismi, uchki qismi bo'ladi. Siydik kanal taxminan 25-30 santimetrli uzun joy. Hech qachon bu suyuqlik ichkariga qarab kira olmaydi. Va bu infeksiyalar ichkaridagi hujayralarda yashaydi. Va sizning u bir marta yuvishingiz bilan u hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Bu yerda konkretno o'zini dorilarini ishlatish kerak va nima yuqqaniga qarab dori beriladi. Universalni dori yo'q. Universalni dori mana shuni ich, hamma infeksiyalarni o'ldiradi degan dori yo'q. Har bitta turiga qarab har xil. Shunaqangi holat bo'lyapti. Masalan, meni o'zimni klinik praktikamda uchraydigan juda ham ko'p murojaatlar bo'ladi menga. Oldin davolangan, qaytalanib qolgan. Tekshirib, konkretno tahlillar qilgan paytimizda, masalan, mikoplazma genitalium degan infeksiya bor. Mikoplazma genitalium degan infeksiya agar ko'pincha holatlarda doriga rezistent shakllari uchraydi. Ya'ni davolash uchun berilgan dorilarning etaplari bor. Masalan, birinchi zveno dorilar, ikkinchi zveno dorilar, uchinchi zveno dorilar. Va ayrim bemorlarda bu infeksiyaga ta'sir qiluvchi dorilar umuman ishlamaydi. Chunki oldingi davolanish paytida noto'g'ri sxemalar, noto'g'ri dorilar kam muddatda ishlatilgan yoki kichik dozada ishlatilganligi hisobidan boyagi infeksiyalar boyagi antibakterial preparatlarga nisbatan rezistent, chidamli bo'lib qolgan bo'ladi. Va qarabsizki, menda bitta shunaqa bemor bor, hech qaysi dori ta'sir qilmadi. Endi buni ta'sir qiladigan rezerv dorilar ular chet mamlakatlarda bor. Ya'ni O'zbekistonda unaqa dorilar yo'q, misol uchun. Demak, infeksiyalarning shunaqa og'ir turlari noto'g'ri davolanish hisobidan asoratlanib surunkali formaga o'tib qoladi. U doim o'zi bilan birga yashaydi. Erta uylansa ham u ayoliga yana yuqtiradi va qanaqadir yana katta muammolarni keltirib chiqarib beradi. Shuning uchun ham har doim aytaman, hech qachon bu masalada qochmaslik kerak. Faqatgina albatta mutaxassisga murojaat etib, konkretni sabablarni aniqlab, shunga qarab davolanish kerak va shunda sizda kelajakda hech qanaqa asorat ro'y bermaydi. Agarda sizda yuqoridagi holatlar ro'y berayotgan bo'lsa, albatta o'sha urolog mutaxassis bilan maslahatlashib, kasallikni aniq diagnostika qilib, tahlillarni bajarib, davolangan ishni tavsiya etaman. Agar sizda yuqoridagi muammolar kuzatilayotgan bo'lsa va unga yechim izlayotgan bo'lsangiz, pastdagi raqamlar orqali Telegramdan yoki telefon orqali aloqaga chiqing. Albatta bu kasallikda biz sizga yordam beramiz.